Yaxşımısızlar kichik do'stlar? Bugun anglaydigan hikoyamiz Rangdor gul degan hikoya. Bu qanday hikoyadir a? Apsi bu kichik qizchaqni bozordan bolka ilib kelishga buyuribdi. Qizchaq do'kondan bolkani setib olib, uyiga qaytib ketayotganda, kaynidan tuydirmay kelgan bir kuchuk qizchaqning qo'lidagi bolkani kapli qilib tishlab ilib qochibdi. "Xep to'xtab tur, men sana cho'qib yetishib olaman." Kichik qizchaq bolkani qaytarib olish uchun kuchukning kaynidan kuchib qo'g'labdi. Qo'g'la, shuncha qo'g'lagan bo'lsa-mu, kuchukka zodil yetolmabdi. Keyin atrofiga qaragudek bo'lsa, o'zining nega kelib qolganligini uqolmayli qopdi. "Men endi uyga qandoqmi qaytib ketaman? Bu zodi nadu?" Kichik qizchaq o'zining yo'ldan ezib qolganligini bilib, qo'rqib yig'lashga boshlabdi. Qiz yig'layotganda uning yonida bir mo'may paydo bo'libdi. U mo'may qizchaqdan nima uchun yig'layotganligini so'rabdi. "Qizim, sizga nima bo'ldi? Nima ishga yig'laysiz?" Kichik qizchaq mo'mayga o'zining qanday qilib bu yerga kelib qolganligini bir-birlab so'zlab beribdi. Shuning bilan bu oq ko'ngil mo'may qizchaqning beshini silab turib, "Balam, qo'rqmang. Men sizga bir yaxshi narsa beraman," debdi-da, chiroyli sumkasidan bir tal nihoyat rangdor gulni chiqaribdi. Ham u gulni qizchaqqa berib, "Qizim, bu bir xosiyatli gul. Buning har bir bargi sizning bir orzuyingizni amalga oshirdi. Siz bu gulning bargidan birini uzib, o'zingizning orzuyingizni deb tashlang. Shu aman siz orzuyingizga yetasiz," debdi. Qizchaq nihoyat xushal bo'lib, mo'mayga jiq rahmatlarni aytibdi. Hamda u gulning bir tal bargini uzib, uningga "Meni bolkalarim bilan birlikda uyimga olib qo'ygan bo'lsangiz," debdi-da, gul bargini tashlabdi. Ko'zni yumib ochqicha qizchaq bolkalarini tutgan holda o'zining uyida paydo bo'ldi. "Poh, ajab yaxshi bo'ldi. Bu nima degan yaxshi ish?" Qizchaq hem xoşallanıptı, hem hayacanlanıptı. Şunun bilen qo'lidagi gulga qarab, "Bu gulni guldanğa suv quyib qo'yaychi," deb o'ylabdi-da, ishkirki uydan guldanni almoqchi bo'pti. Guldan sal egizroq yerga qo'yuqliq ekan. Qizchaq egizga yamishib guldanni alay deb turishiga ehtiyotsizlikdan guldan yerga tushib chiqilib ketibdi. Bu ovozni anglagan oshxona uyidagi opasi, "Balam, nima ish bo'ldi?" debdi-da, qizning yoniga kirmoqchi bo'pti. Qizchaq darhol guldan bir bargisini uzibdi-da, uningga, "Menga bu guldinim saq holda kerak edi," debdi. Birdamdala yiliq chiqilib ketgan guldan qaytadan asliga kelib o'z o'rnida bo'pti. Opasi kirganda u yerdagi kichik qizda hech qanday boshqacha alomatning yo'qligini ko'ribdi. "Balam, sizga ish bo'lmagandu?" Kichik qizchaq, "Yo'q apa, hech qisi yo'q," debdi. Sirtdagi balalarning ovozini anglab, kichik qizchaqmi o'ynamoqchi bo'lib talaga chiqibdi. Qarasa, kichik o'g'il balalar Shimoliy qutb ekspeditsiyachilar atriti degan o'yinni o'ynayotgan ekan. Shuning bilan kichik qizchaqmi ular bilan billa qo'shilib o'ynamoqchi bo'pti. Ammo o'g'il balalar, "Shimoliy qutb degan xatarlik-ya, u yerga qizlar borsa bo'lmaydi," deb o'yinni billa o'ynashga hargiz unamabdi. Kichik qizchaq, "Bo'pti, men rostillam o'zim berib kelaychi," deb o'ylabdi-da, gul bargidan birini ilib, "Meni hozirda Shimoliy qutbga olib qo'ygan bo'lsangiz," debdi. Ko'zini yumib ochqicha u qiz Shimoliy qutbda paydo bo'lib qopti. "O'y, bu yana mondoq so'g'oq." Shimoliy qutb qor muzlar bilan qoplanib turg'ashqa intayin so'g'oq ekan. Tuyuqsizlar bu qizning yonida bir oppoq iyiq, ya'ni Shimoliy qutb iyiqi paydo bo'lib qopti. U Shimoliy qutb iyiqi achchig'i bilan birni o'rkirabdi. Qizchaq intayin qo'rqib ketibdi. "Qutqizinglar!" Qizchaq kuchining boricha yuguribdi. Hamda gulning bargidan birini uziblam, "Meni darhol uyimga qaytaring," debdi. Shuning bilan ko'zni yumib ochqicha qizchaq qaytib ketdi. Endi u sirtqa chiqib qarasa, boshqa bir kichik qizchaqlarning
jiq o'yinchoqlarni o'ynayotganligini ko'ribdi. Meningmi ashunda har xil o'yinchoqlarim bo'lgan bo'lsa bek yaxshi bo'ladi deb o'ylabdi qizchaq. Hamda gulning bargidan birini uzib, "Mening jiqqida o'yinchoqlarim bo'lgan bo'lsa-chu" debdi. Ko'zni yumib ochqicha u qizning atrofi, uylar, koridorlar hammasi liqqida o'yinchoqlarga to'shib ketibdi. "Voy, bu nima degan jiq o'yinchoq? Bularni nega patqizama?" Qizchaq darhalla guldan yana bir bargini uzibdi-da. "Bu o'yinchoqlarning hammani joyiga qaytarib etgin" debdi. Shuning bilan birdamning ichida o'yla pak-pak hech qanday o'yinchoqlar qolmabdi. Hay, qiz o'zining gul bargisini ishiltib, eng oxirgi bir tal gul bargining qolganligini ko'rib, sinibdi. Bu bir tal gul bargini nega ishlasam bo'la? Qizchaq o'ylanib, derizasini yechibdi. Pastga qarasa, bir kichik o'g'il bola o'rindiqda o'ltirgan ekan. U balaning puti og'riq ekan. Bu qiz yaxshi bir amal topgandek shunda xushallanib ketibdi. Ham darhol pastga tushibdi. Eng oxirgi bir tal gulning yupurmog'ini uzibdi-da, "Bu kichik balamo menga o'xshash sakrab taqlab o'ynay oladigan saq putga ega bo'lsin" debdi. Ko'zni yumib ochqicha heliqi puti og'riq balaning puti biraqli saqayib ketibdi. U kichik bala intayin xushal bo'pti. Bu kichik qizchaqmi o'zining bu gulbargini nihoyat o'rinliq o'ringa ishlatganligidan intayin xushallanibdi. Shuning bilan u ikkilan o'ynab, taqlab, sakrab nihoyat ko'ngilli bir kunni o'tkazibdi. Qandaq kichik do'stlar? Bu rangdor gul degan hikoya yaxshimikan? Agar sizlarning ashundaq bir gulinglar bo'lgan bo'lsa, sizlar qandaq arzu-armonlarni deb o'ytinglar? Undaqda bugungi hikoyamiz mush yergacha bo'lsin. Xayr xo'sh.